Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar, siz sevgili telekanalni yakshanba oqshomida tomosha qilyapsiz va bu oqshomda nima ko'rsatuv? Qaysi ko'rsatuv? Alisher aka, meni nima ispas deb o'ylaysizmi? Albatta, kim ekan loyihasi davom etadi azizlar, sizlar bilan teleekran orqali ko'rishib turganimizdan bag'oyatda mamnunmiz. Bugungi xalqimiz ardog'idagi san'atkorlarni siz niqob ostida ko'rasiz. Oila davrasida bemalol xotirjam ko'rsatib bo'ladigan ko'rsatuvlardan biri. Bunaqa ko'rsatuvlar tobora kamayib ketyapti o'rtoqlar va bugun mana juda quvonarli holat bizni jonli tarzda tomosha qilayotgan muxlislarimiz soni ham anchagina ko'payishgan. Assalomu alaykum. O'zingizlarga bitta qarz. Demak, bugun mana shu sahnaga tashrif buyuradigan va o'zlarini niqob ostida kim ekanliklarini maksimal darajada yashirishga harakat qiladigan mashhur san'atkorlarimizni kim ekanliklarini topish uchun kuchli bir guruhni taklif etganmiz. Qani? Albatta, juda ham to'g'ri aytasiz. Men bir odamni ko'rib xursand bo'ldim. Xalqimiz ardog'idagi san'atkor, estradamizning yorqin yulduzi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ulug'bek Rahmatullayev. Keldim. Va'da berdim-ku, mana keldim. Xursandmiz. Hozir ko'ramiz. Hozir mana maslahatlashib turibmiz, xudo xolisa. Endi qanchalik bugun bu komandaga mana yordam tegishini bilmayman-u, lekin kelganimdan xursand. Ko'ramiz. Menimcha bu savol tomoshabinlarga ham qiziq. Ulug'bek Rahmatullayev qay darajada bu o'zini hamkasblarini taniy olar ekan degan savol menimcha tomoshabinlarga ham qiziq bo'lsa. Imkon qadar harakat qilamiz, xudo xolisa. Birgalikda harakat qilamiz, xudo xolisa. Rahmat. Iste'dodli professional aktrisa Rayhon Ulasenova. Har doimgidek ko'rinishingizga gap yo'q. Albatta, bugun qanday obrazlar, kim ekan bugungi obrazlari? Aytasiz o'zingiz yo'q. Aytganimdek, har safar ko'rsatuvni meni obrazim kim ekanligini topasiz, undan keyin ko'rsatuv boshlanadi. Xorazm malikasi. Rahmat sizga. Bu qaysidir ma'noda bir ishora, chunki mishmishlarga qaraganda, yaxshi ma'lumotlarga qaraganda, yaqin kunlarda mendirman Jaloliddin milliy teleserialini ikkinchi mavsumi tasvirga olish jarayoni boshlanadi degan gaplarni eshitdik. Omad, omad. Mendirman Jaloliddin serial ishtirokchilariga omad tilaymiz. Xo'sh, davom etamiz. Xalqimizning sevimli insonlaridan biri Nigora Karimboyeva. Va mana shu kreslaning haqiqiy egasi Muhammad Iso Abdulxayro. Mag'lib qiladigan ish yo'q o'rta. Men dadam aytgandi-da, qayerga hurmat qilib chaqirsa, o'sha yerga borgin. Hurmat qilmagan joyga bormagin deydilar. Oylik bergan joyga borgin deydilar. O'shancha oylik berdi degani bu hurmat qildi degani, to'g'ri. O'shanga kelib o'tiribman, mag'lib. Muhammad Isoki ancha-muncha pul to'plab qoldilar, chunki har safar qahramonlarni topadilar, niqob ostidagi insonlarni. Albatta, hozir mana shu sahnada ishtirok etgan ishtirokchilarni topa olsangiz, Ulug'bek, mana bu yerdagi ishtirokchilarni topa olsangiz, karmoningizga qanchadir pul tushadi. Shunaqa. Endi bilmadim qay darajada bugun bizni hakamlarimiz bu ishtirokchilarni, men taxmin qilaman, shu 6 ta ishtirokchidan maksimum 2 tasini topa olsanglar kerak. Maksimum. Xudo xolisa, qani ko'raylikchi? Buni vaqt ko'rsa. Topa olsanglar shuni ham. Mayli, o'sha 2 ta ham katta natijaku. Umuman topa olmasimiz ham mumkin. Balki 5 tasini topib qo'ysak. Balki bo'lishi ham mumkin. Siz tayyormisiz? Kalla qo'yish. Tayyorman. Sotishga tayyorsiz. Demak. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, sizlarni uzoq kuttirmaymiz va sevimli telekanalda kim ekan teleshousini navbatdagi soniga start beramiz. Birinchi ishtirokchini Guldiroz qarsaklarni kutib olishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Birinchi sahna ko'rinishining pul miqdori 1 million so'm deb e'lon qilindi. Biz boshladik o'rtoqlar. Boshladik o'rtoqlar. Alış sanatkarlarımız.
Büyüm büyüm bora. Ha, ben birinci madde manku. Saçlarımda mayın tarayman sen üçün. Yana kuzlarım seni ıslar. Sağına sağına yolin kuzlar. Seni korsam yüreğim yanar küyar. Yana kuzlarım seni ıslar. Sağına sağına yolin kuzlar. Seni korsam yüreğim yanar. Ma, sete oradan başka boy balon kısa ısla onu yapma. Boy balon kısa ısla. Ya sete orman, sete orman. Lekin boy bor. Sen üçün yüreğimle yalgızı yalgızım. Ortalı Gülyasal Hocaeva. Men üçün sözlerimmiş. Oğazı uşanlıkı değil mi? Hangi şuna katı yılı varsa. Kulağın gay tamam. Hafa kılsay zahırımla zahırımla. Boy gel ayağa batırmayı saçama. Gülyasal Hocaeva. Nur atın, otal kanam. Gülyasal Hocaeva sarık şu. Yüreğimle yalgızı yalgızı. Hayatını bakışla fakat men üçün sözlerimmiş. Şakarını şakarını. Kilkeninde kulağın gay. Vay işte kakayım mı? Ana kadar bilinmezse gel televizyonda otur gel işte. Saçlarımda mayın tarayman sen üçün. Yana kuzlarım seni ıslar. Bariyem sen kime? Gülyasal Hocaeva ortağı. Seni korsam yüreğim yanar küyar. Yana kuzlarım seni ıslar. Soğuna soğuna yolin kuzlar. Seni korsam yüreğim yanar. Resmi yanı kimdi böyle olma? Bariyem. Hilola Hamidi bu buluşan mümkün. Haa buluşan mümkün. Hilola Hamidi bu yiyen hoşu atıdı. Kanize mersin, kanize mersin. Babacın nolaları dayan var. Peki Hilola ot mu? Sözlerimle şakarını şakarını. Kilkeninde kulağın gay tamam. Hafa kılsay zahırımla zahırımla. Ben boyu gel ayağa batırmayı saçama. Setora mas de malimcha. Setora balanroq de, to'g'rimi? Bu yovuldum ataylasın için yüreğimle yalnızı yalnızı. Hayatını bakışla fakat men için sözlerim. Raqqosi bu seki. Raqqosi kim? Bizde de raqqosi bor, shulek bor ekan. Zahırımla zahırımla. Koy gene ayağa oturmayı saçama. Ben Hilola Hamidi ve de öyle olmam. Bilmiyorum. Bravo. Qizil Malika obrazi uchun maxsus libosni bizga Regina Night Show taqdim etdi. Qarsaklaringiz bo'lsin azizlar. Bu shahzoda Atilis bunaqa tikolmaydi, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Buni men tikkanim yo'q. Bunaqa qila olmasiz kerak. Men boshlasam maylimi? Men bitta savolim bor edi. Endi bu har galgidagi beriladigan savol. Xo'sh, xonandami yoki aktrisami degan. Gapirib ko'ring Setora. Gapiraveraymi dedilarmi? Setora emasmi? Faqat imo ishora bilan ishlar ekanmiz chunki bo'ldi tushunarli. Tushunarli. Demak hozircha anaqa qattiq harakatlari nozik, lekin Setora emas. Setora qaysi Setora? Farmonova. Setora Farmonova. Deb o'yladim. Setora Farmonova qattiq harakatlari nozik emas, to'g'rimi? Qo'pol. Yo'q, yo'q, qo'pollikda emas. Baribir Setora qanaqadir, bir qanaqadir, anaqaroq, anaqaroq, anaqaroq. Demak, ular aktrisamilar yoki xonanda? Birinchi savol. Yo'q, xonanda. Yoki Gulyopa deb o'ylayapmiz, yoki Hilola Hamidova deb o'ylayapmiz. Hilola Hamidova degan xayol kelyapti. Lekin Hilola yurishlari ozg'inlarda. Yurishlari lekin raqqosalarnikiga ham o'xshadi. Bitta savol bersak, bizani aldamasdan javob beradilarmi yo'qmi? Yaqin atrofda
to'y qildilar mı? O'g'illar. U darajadagi savollar berib yo'ladi. Endi unda aniq bilasiz kim yoki kim emas. Aka, bitta savol bering. Bitta savol, marhamat. Chaskada turarlarmi, domdami? Domda turasizmi yoki katta hovlidami demoqchilar? Domda turasizmi? Yo'q. Demak, hovlida. Gulya Salxo'jayeva. Nima hovlida faqat Gulya Salxo'jayeva turadilarmi? Yo'q, Hilola Hamidova ko'proq. Yo'q, Hilola emas. Bir ajoyibsiz, Hilola ozg'i. Gulya Salxo'jayeva. Yo'q, yo'q. Yo'q, Gulya Salxo'jayeva emas. Konservatoriyani maqom yo'nalishini tugatganmisiz? Yo'q. Lekin konservatoriyada o'qigansiz. Demak, qoyil, lekin bu qo'shiqni shu xonandaga berilganligi va uni mana shu yo'nalishda kuylanganligi chalg'itdi sizlarni. Va oilada bitta o'zlarimi, shahzoda so'rab ko'ring, bitta o'zlarimi xonanda oilada? Oilada yolg'iz o'zingiz xonandamisiz? Yoki ko'pchilikmi? Yo'q. Bo'ldi, tamam. Gulya Salxo'jayeva. Xo'p, turmushga chiqqanmilar, oilalari bormi? Shuni bilsak bo'ladimi? Ulug'bek aka. Buni bilib bo'lmaydimi? Mana shu yerdan bitta qarab ko'ring. Ko'rinmayapti-da. To'g'ri, juda ham sarf qomat, hali turmushga chiqmagan qizlardek. Turmushga chiqqanmisiz? Navaralari ham bor. Yo'q, nabiralari bor bo'lmasa kerak. Bor, navaralari ham bor. A, Jahon opasi ham bormi? Qani, nima deysizlar? Sizlar hozir juda kichkina, haligi ikkita uchta variant o'rtasida siqilib qoldinglar. Juda siqilib qoldinglar lekin. Ijro o'xshadi. Endi men uning ko'rinishlarini bilmayman. Ana, bunaqa kiyimlarda. Men bunday qiyinligini bilmagan ekanman bu ko'rsatuvda. Qiynagan, rostdan qiynagan, sizlarga qiynagan. Qaranglar, mundoq qidiringlar. Qaray, farzandlari bormi? Nechta? To'g'risini ayting faqat. Nechta farzandingiz bor? Umumiy. Qo'lingiz bilan ko'rsating, barmoqlaringiz bilan. Yetmang, yetmang. Bu nimaga? Yetmang, bo'ldi, indamang. Yo'q dedilarmi? Farzandlaringiz yo'qmi? Yo'q, etmadilar, indamadilar. Bor ekan, nechtaligini aytmas ekanlar. Lekin mana bu firmeni походka baribir Gulya opani beryapti-da. Bu oilaviy походka bor baribir. Ho'p, bo'ldi. Demak, demak, men ogohlantirdim, etdim, sizlarga yordam berishga aksiya harakat qildim, lekin. Biz bitta ko'ylakdan, bir yoqadan bosh chiqazib, bir yoqadan bosh chiqazib, hammamiz birgalikda mana shu niqob ostidagi hozir niqob ochsa sinim Oyxon bo'lsa ya. Bo'lishi mumkin. Yo, o'zi bugun sinimi tug'ilgan kun-da, nimagadir abetga ham taklif qilardi. To'xtab turing, to'xtab turing, variant zo'r etdingiz. Hech quruq hammasi ishimiz bor. Demak, variant etinglar, bo'linglar tezroq. Ovoz. Yana bitta aytib bera olmaysizmi ozgina? Bunaqa variantlar yo'q. Endi bir narsani ham aytaman, Alisher Uzoqovni har doim ham eshitavermang. Chalg'itish uchun shunaqangi o'tmadi. Shahzodadan sezdim yordam. Uzoqdan olib keladilar. Rahmat, Shahzoda. Do'st emas. Gulya Salxo'jayeva. Rahmat, tushundim. Gulya Salxo'jayeva demoqchi emasmi? Har doim ham eshitmang. Bo'ldi, voy, Shahzoda. Hey. Mana shu yerda o'tiring. Kim o'tiring? Bo'ldi, aralashmang. Demak, eng oxirgi javob Gulya Salxo'jayeva. To'g'rimi? Gulya Salxo'jayeva. Demak, marhamat, yordamchilarni chaqiramiz. Bu taxtga faqat Asalxo'jayevlar oilasiga taalluqli. Hech kim qaytara olmaydi. Mana bu yurish Mavluda opamda ham bor, Gulya opada ham bor. Va bunday chiroyli qomat albatta Gulya Salxo'jayevada bor. Men o'zi bu taklif qilganlarni bilganman. Chiqishimga baribir topishib oladi. Bilmadim, nimagadir sizlar bir pasda topib oldinglar. Chunki sizni adashtirish mumkin emas, tanimasdan qolish mumkin emas. O'shaning uchun baribir men o'zgaraman desam ham, baribir topib oldim. Yo'q, Gulya opa. Yaqinda to'yda ko'rishdim, gaplashdim, tabrikladim to'yda qizmas. Xayolga kelmadi. O'shaning uchun ham men o'zi
qo'shiq aytishga harakat qildim, o'zgartirishga. Harakatimdan bo'lsa ham topishadi. Chunki o'zgara olmadim. Rahmat. Zo'r, malades, rahmat. Zo'r, zo'r. Estradamizning yorqin yulduzi Gulxonim Asalxo'jayeva. Rahmat. Demak, hurmatli bizni mehmonlarimiz 1 million so'mni qo'lga kiritishdi. Ularning karmonida 1 million so'm bor. Menikini ham qo'shib Muhammad Sokamga berasizlar. Men menga, menga ber, o'rtoq, menga ber. Menga kimdir. Bugungi bir rollarning hammasini menga berib yubor. Men qoil qoldim, rostdan aytaman. Darhaqiqat boy ani haqiqiy stol egasi deding, stol egasi deding-ku Alisher. Muhammad Sokamda bor ekan-da, o'sha. Yo, yo, bitta mana emas. Noto'g'ri, bitta hammamiz. Men ikkilandim. Men ham Guliyga ikkilandim. Men bir 40% Guliy, 60% boshqa odamdir deb ikkilamatdim. Rayhon, kelinglar, ba bir qanaqa. Konkret chalg'itadik. Bu yerda rahmat ko'proq Shahzodaga ketdi. Shahzoda ham bo'ldi. Men bir narsaga tushunmayman-da. Mana sizlar bitta variant aytasizlar-ku. Mana hozir edi. Bitta variant aytasizlar-ku. Mana hozirmiz. Guliy Asalxo'jayeva. Yo, Guliy Asalxo'jayeva unaqa emas-ku deydi. Mahallani oldirishmasanglar. Yolg'on gapirolmaymanman, to'g'risini aytaman. Bo'ldi, malades. Bo'ldi. Keyingi ko'rinishimiz. Hurmatli mehmonlarimiz, keyingi sahna ko'rinishimiz kim ekan? Teleshousini tarixida bunaqa holat bo'lmagan. İlk bor ro'y beryapti, ilk bor, ya'ni hozir 2 million so'm bu narxi undan oldin bo'lgan 2 million so'm deb baholandi va hozirgi sahnaga chiqadigan san'atkorlar duet kuylashadi. Ana, duet tutdim. Aytdim nimaga 2 million deb. Bitta savolda, hozir duet bo'lsa ikkalaligini topish kerak. Yo, bittasini topsa bo'ldimi? Yo, ikkalasini topishing kerak. Ikkalasini topishing kerak. İşte dedi-yu, duet dedi. Ne bo'ldi? Ne so'ndi? Yağlaydı osmanda tüşken aylanı Kalsa yedi dardım Kaygu istirabım Azoplarda yanar kumlarım Olmazsa Bizler hiç kaçan bir gel Ne uçur Uçraştı gayet kim ne gayet kimler uçur Unutamız arzunu Niye çarpmaz mı? Sarvarlı Sarvarlamaz Tanya Bağlanmaydı Alalmaydı biz ne Beni esle Beni esle Kuyaş batı Tan yokken de beni esle Beni esle En de fakat Soğun çamda yollar bu Nadir Şah falan Ayhan Karın boyu var ya olmaz Yo ben de bunu yap karın kesin var Esle Akbar ovoziga o'xshamadimi? Sadodagi Akbarmi? Akbar bo'ldi, tashlatdi. Butun umrga sendek baxtni ko'rdim. Sen yashaysan mening qalbimda. Meni esla. Meni esla. Quyosh botdi, tong otgancha.
Bravo. Juda ham chiroyli kompozitsiyani ijro etishibdi. Meni esla taronasi. Sirasi cho'l olandingiz-a, lekin. Kostyumlarni qarang, na qadar go'zal. Mana shu kostyumlarni Reggae Night Show taqdim etdi. Qarsaklaringiz bo'lsin. Ajoyib. 2 million so'mlik sahna ko'rinishi. Mana birinchi savolimiz. Mana buni kattaroqlar. Kattaroqni bilib qolasiz, Ulug'bek. Bular hayotda ham duetdoshmi yoki alohida-alohida san'atkormi? Bugundan e'tiboran balkim duetdosh bo'lishi mumkin. Qayerdan bilasiz? Yo, endi bizga yordam beringlar deb, biz ham tushunib olaylik. Hayotda ham duetdoshmi? Yo'q, duetdosh emas. Duetdosh. Duetdosh, mana duetdosh, duet kuylashdi, duetdoshni beta olamiz. Lekin ikkalasini ham juda ham yaxshi taniysiz. Aniq sarvarmas. Kengroq, kengroq qarang endi, kengroq qarang. Ozgina uyat ham kerak. Qaysi bir erkak, qaysi bir ayol edi hozir men aniq. Bitta savolda mana. Ha, mana. O'g'il bolamiz. Aktyormi yo qo'shiqchimi? Hammasidan bor. Hammasidan bor. Qadas chiqdi-ku, yana bir marta chiqarma aka. Nimali erim bilan chiqdi deb o'ylaysiz? Nima? Tushunmayapman. O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Ijodkormi? Ijodkor. Men taniyman demoqchi bo'lganim borur. Yigitlar? Taniysiz, juda yaxshi taniysiz. Hamma taniydi. Xo'p, meni klipimda chiqqanmisizlar? Manmi? Yo'q, nima aktyor emas. Yo, yo, yo. Men chiqqanman. Yo, yo. To'g'ri kelmagan. Puli to'g'ri kelmagan ekan. Ulug'bek aka. Yo, men bolaman, taniyman, ko'p ko'rishaman shu bolam. Keling, da. Shu yaqinroq olib kel, ishlarni oldiga, keling. Mana. Yigitali. Keling, ehtiyot qiling. Sal to'tib yormang faqat, keling. Mana, bo'l, mana. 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 Bolalar Yigitali. Bo'ldi, yuring, qaytamiz. Bilan Muqaddas emasmi? Muqaddasimda qolib qolgan hozirimda qolgan. Yo, Muqaddas avvalgi ko'rsatuvda chiqqan edi. Nima qildi? Birga chiqishmagan-ku. Yigitali men sokin Yigitali anaqalar boshqacha u. Bular oila dedilarmi hozir shunda bitta oila deyishdimi? Yo'q, ha. Kim bo'lishi mumkin? 15 yillik tanishim. 15 yillik tanishimga o'tdi. O'zi oram ikkalaring ham o'g'il bola emasmi o'zi? Nima qarasiz o'g'il-qizda? Birlari qiz, birlari erkak. Kim ekan teleshousida xonandalar, sozandalar, aktyor, aktrisalar, rejissyorlar ham chiqdi, teleboshlovchilar hammalar chiqdi. Nilufar Afruza emas. Afruza, Afruzaga ham o'xshatsan. Nilufar emas. Ancha yillardan beri ijod qiladigan xonandami shunday? San'atkor. Xonandami bular? Ijodkorlar, ijodkor, ijodkor, san'atkor. Usmonova emas. To'ylarda, xizmatlarda birga chiqishadimi yo alohida-alohidami? Oo, to'ylar yomon qilishadi lekin. Voshi yomon qilishadi. To'yni shunaqa yomon qilishadi. Voy, kim bor shunaqa to'ylarda birga anaqa? Voy, to'yda Marakanda emas, 100%. Ana bolalar boshqacha-yu. Ulug'bek, to'yda juda ko'p ko'rishasizlar, ha? Yo'q, o'zi bittani topolmayapsiz. Nega qaraysiz? Odamni chiqarib qo'yganinglar. Xonanda, yo'q, xonanda emas. Qilinglar, sal. Kelgan mehmonni hurmat qildinglar. Yo'q, hurmat qilganimiz mana 2 million, 2 million qo'ydik, o'rtoqlar. Bittasini topsanglar, mayli 1 million olasizlar, mayli. Ulug'bek Rahmatullayev tanish kerak. Uyanishmi? Voy, men taniyman deb faqat kimligi bilmayman. Ha, Ulug'bek aka. Qiyin ekan. Ha? Ko'p ko'rishasiz. Deyarli har kuni menimcha ko'rsangiz kerak. Nima? Sekinroq gapirtiringlar. Chuzi kinos esimga tushib ketdi, bari. Men o'ylashimcha, oldin birinchisini topib olib, ikkinchisini keyin topishsa oson bo'lar edi. Agar topolmasangiz, kechasi tushingizga kiradi shuni qoplada mana. Nigora Karimboyeva. Keling, siz ham bor, aylantirib kelamiz, keling. Nega unaqa qaraysiz? Ayting, shahzoda, ayting, nima men? Boshlovchimilar? Bularni bittaligi. Nemezdir, osilib qoldi. Bularni bittaligi vidushchi. Alomatxon. Temir xotin bo'lib ketdi bu yo'q. Yana o'ynaylik, yana kuylaylik. Iqbolimiz porloq ekan, davron suraylik. Mani barnomi kim? Nima? Yo'q,
Şahzoda kızımla işliydi de mi? Aldıydı mı? İcrasından tavsiyeli bolar. Anık bolar. Anık tavsiyeli bolar. Akıram kılıklı. Kim mi kılıklar? Yorkın. Yorkın koca. Yorkın çıktı de. Bireyim. Yorkın buna kıyafetliydi. Mikrofonunu bireyim. Yaparın siz yaplaşın. Uluğ Bey bilen yaplaşın şu Uluğ Bey bilen. İşitmediyle bana. Uluğ Bey. Zani işitmediyle. Kuşuğumuz zani işitmediyle. İşitken ileride bilerdiyle. Rasa beni esledi değil, lakin biz esla verdik. Kalka vettiler. Samanlar. Yakın geldiyle dediler mi? Dımakçı buldum. Yok. Ulla topamayamız. Orta ola topa almayalımız. Versiye yemiyor mu? Gelin. Oy beni ne göremez? Yo. Boş durmuş. Ya şarkı mas. Yakından, yakın oradan sonra. Gelin. Yaman artistlikli yaptı mı nol kız? Ağızı bu kız tüpü tüzük artist bolsa. Yüzü kotarayım, bitti kotarayım. Ana. Kim eken? Hiç de mi görüm yaptı? Kim eken? Kim kotarsın la, cağlarını kotarsın. Kim eken? Kim eken? Han çota qizgan vaqtlar uje. Biz topa olmadik. Ya topa olmaymiz o'tirib. Ya o'tirib ola qoldik. Ha, o'tirib. Yana turib ola qolishdi. Yana bir savol berish imkoniyatingiz bor. Qachon ko'rishdik biz oxirgi marta? Mana, qachon ko'rishdik? Qaysi to'yxonada? To'g'risini ayting. Sal yordam de endi sizlardan. Yaqinda ko'rishdik. Qatta edi o'sha? 3 kun. Ha? Hatta yeturayım hala en uva. Toyxonada esimde yok. Kaç toyxonada ne esim yap? Ben Samarkand dedim. 3 gün oldu. Tahminen de. Buldum. Demek variantla kabul kılalım. Toplamadık. Hoş, duramız, gittik. Bu yut kızıp koyduk. Ben digitalliğe hoştum ben. Ben hoştumayım ben. Kolları... Anvar. Anvar? Anvar bu. Anvar Galiyev. Yo. Anvar Sanayev. Ne mucum? Anvar Azimov. Çap koldaki Anvar Azimov manuçu. Anvar Azimov, boşluğuçu. Evet. Kim ekelle boşluğuçu ikelen bule? Boşluğuçu. Bu korsatonu tarihi de 1. Mart'ta şahar verdik. Şahar. Yok, variant etiyle, variant eti koyuyla belki paketi doğru et orarsıyla. Bunu bu muydu? Variant. Sizle de var mı bu variant? Otabek, Hüsan. Sizle de kim? Kim eken? Variant var mı sizle? Bilmadım. Kim? Sizde ne mi variant var? Hoca. Yorqin Hoca. Kim? Yigitali. Yigitali. Husnore. Yigitali. Yigitali. Bo'ldi, yutqizib qo'ydik. Farhod Shirin. Kim? Layli Majnun. Oybek Nigor ham bo'lishi mumkin. Oybek Nigor bo'lishi mumkin. Don Kixot va Sancho ham bo'lishi mumkin o'rtoqlar. Alisher aka, bo'ldi qilar ekansiz. Bo'ldi. Charchab qolar ekansiz. Ular topa olmadik. To'g'rimi o'rtoqlar topa olmadik. Topa olmadik. Endi birinchi marta kelishyapti. Biz bir-birimizni sevamiz deyishyapti. 2 million bilan kerak. Berib-varinglar. Variant, demak, bo'ldi. Javobingiz kim ekan? Yigitali va Muqaddas. Bo'ldi. Yigitali va Muqaddas. Muqaddas. Bo'ldi, demak, niqoblarni yechadigan vaqt keldi o'rtoqlar. Ketdik. Kimdir deb o'yladim, chunki ana bukli men bo'yim unaqa sezilmadi. Endi qara, teyasan shu bolaga.
halk kaldı da, neçi milyon ahalini aldı da, bize birbirimizi sevmemiz de deyli. Meleke Anvar'ı tapudum, bir milyon kaytarı vereyim, ettim. Etiş göreği de ettim ki, ne mi bu sen, etuariyle cevap, etuariyle dedim ki. Etiş göreği mi, kimdir bitti o zaman, Anvar. Ya, zaten tohtam kaldı, sizin etiş göreği. Ama fakat sitara dedik. Şimdi kal sitara mesle. Sitara çıkandı, sitara demandı. Anvar, içinizden bu narsa uğradınız mı? Kordunuz yoktu ki bunu. Assalomu alaykum hammalarga. Ko'p bor kuzatdim, ko'rsatuvga juda ham ko'p takliflar tushdi, lekin har doim ayniqsa Iso akam. Sitora Farmonova. Sitora Farmonova durdilar. Hattoki hozir birinchi ishtirokchimiz chiqqanda ham Iso akam Sitora sanmisan deganlarda men aytdim, tamam. Men ovozimdan taniysizlar deb, ayniqsa Rayhon opamdan cho'chidim. Hatto belimga latta o'rattirdim, chunki belimni kichkina xipchaligidan Rayhon opam tanirdilar meni. Mana men o'ylagandim, ovozimizdan tanishadi deb. Lekin afsus e'tibor qilmadinglar shu tomoniga. Yo'q, avjiga chiqdingiz-ku Anvar. Men qilig'idan bilib qoldim Anvarni. Anvar, mamnaq quvratdi. Unaqa qila quvratdi bir bolalar. Shular qildimmi sizga? Men atayin yurishimni ham qilmadim, Rayhon opa tanib qoladilar deb. Ko'p ishlaganimiz uchun. Xullas, bir so'z bilan aytganda ular pul ishlab ketish maqsadida bo'lishgan sherikchilik. Shu uchun umuman bildirishmadi. Sezgan bo'lsangiz. 2 million qiladi, uzr endi. Ijro yaxshi bo'ldi. Biz sizlarni professional xonanda deb o'yladik. Setora yaxshiroq aytgan. Uni ta'olamiz. Setoraniki yaxshi chiqdi. Avjilariga ham chiqdi-yu. Gap yo'q. Topa olmadik. Sitora xonim Farmonova va Anvar Jonazimov ko'rimizning suyukli san'atkorlari. Mana shu tarzda bizning loyihamiz davom etyapti. Qiziqarli. Keyingi sahna ko'rinishimizning pul miqdori 1 million 200 ming so'm deya baholandi. Va bu sahna ko'rinishining nomi esa Intelligent. Başladık. Neredesin sakın? İşte mi? Ağa ne çıksız indi, cavabısız? Cavlamayın yoksa ne çıksan o zey? Dım sordum. Şet fıtırpsız işte. Kumbereki fıtırtman ne yapıyor? Havardan bulun, ağa astarlar. Dagi kepon aha belim ortib tashadi vah vah hay vah hay ishlab qolim charchadi yomon somonxona to'la qishga g'amlandim somon eh uyimdan mon semon oxak darvoza xonani hali kraskalash kerak agar o'tim to'la ekan kutmagan lekin to'yim harakatidaman sekin sekin zamonaviy noz deb olarman deb xorazmlik yorim nalardasan intelligent jarona yorlardasan okay Dilshod Okay, business. Dilshod. Oh, Dilshod. Men Dilshod tashlashini bilaman deb. Hozir sizasini qayirib olib ham sizda yurgan bo'lishi mumkin. O'sha, bo'lishi mumkin. To'yim harakati tamam, shikim shikim. Intelligent jarona yo'llar, qasam otlar.
sorasam biznesmen mana jalona Malikcha Mamur Yo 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 yo. O'tirmagan bo'lishi mumkin. Yo Ma'mur emas. Ovozi Ma'mur emas. Ma'mur Abdullah yaxshi edilar ular. A o'shani? Yo nota diljat kide. Bravo. Mana shu ajoyib kostyumni Disney o'z multik qahramonlari taqdim etishdi. Albatta ularga tashakkurimizni bildirib qolamiz. Bekor tizzasida o'tirdilar chunki biz ikkilantiruvdik. Tizzasida turganmikan? Endi tizzasiga endi o'tirgani uchun biz uchun yana ham o'sha odamligiga yana ham yana ham. Okay, bitta savol beraylik. Bitta dona savol beraylik shu bolaga. Barsa mi, Real mi? Nima edi? Barsa mi, Real mi? Real. Mikrofon yeb qo'ymay faqat. Mikrofon. Voy, mikrofon. Nima qiziqmas ekan? Dilshodbek Kattabekov. Mani xayolimga Ma'mur keldi. A mani xayolimga qizlar kelyapti, qanaqadir aktrisalar, misol uchun, mana har bir inson o'zi notasi bo'ladi-ku, mana misol uchun kimdir mana Ladiyezdan gapirishi mumkin, bilmayman o'zim. Ohangi. Fadiyez. Dilshod qiydiyezdan, o'sha qiydiyezligi bilinib turibdi. Bahodir Jalolov ham bo'lishi mumkin. Ulug'bek aka. Bo'lishi mumkin. Sizda o'tirsa. Men Rayxonga qo'shilaman, menimcha Ma'mur bo'lsa kerak. Ma'murbek. Teming, mikrofon nima qildingiz? Yeb qo'ydi. Yeb qo'ymang. Vayner. Nima? Vayner? Vayner. Vayner. Yo, biz anaqaga chalg'itishmoqchi. Okay, Dilshodbek duringlik. Demak, 1200 saxta ko'rishning pul miqdori va sizlarning javobingiz. To'xtab turinglar, Ulug'bek bilan kelishmaylik. Bugun birovi ko'p. Agar Dilshod deymiz, Dilshod bo'lmasa, o'sha 1,200,000 berasiz. Ma'mur bo'lsa, agar Ma'mur bo'lsa. Yo'q, Ma'mur emas. Siz nima berasiz agar Ma'mur bo'lsa? Ma'mur bo'lsa Ulug'bekga pul beradilar sizga. Ma'murjon Xolmetov bo'lsa, Ulug'bekga sizga pul beradilar. Dilshod bo'lsa, hammamiz bravo deb qo'yamiz bu. Voy. Dilshod bo'lsa, siz Ulug'bekga pul bering. Gap yo'q, men birinchi yutgan pulimni berib yuboraman. Agar bo'pti, mayli, men gentleman, ikkita gentleman turibdi. Agar Ma'mur bo'lsa, men ham qo'shib beraman Rayxonga. Bo'l. Lekin Ma'mur emas. Agar Dilshod bo'lsa-chi? Yo'q, unaqa deyapti, ozod bo'lsa. Yaxshi narsa emas. Deb qaranglar, agar Dilshod bo'lsa, keyingi safar Rayxona Ulasenova bitta to'g'ri xonim qilib keladi. Dilshod bo'lsa, xonim. Mana xuddo xolisa agar lekin. Agar chaqirsanglar yana kelaman. Yishchi. Xonim qilganimiz ko'rgan Alisher o'zi yotganda. Rana xonim Shodiya bilan yomon xonim qilishadir. Agar tarelkalarning ustida xonim pishirganmiz. Ishonasizlarmi? Agarda Dilshod bo'lmasa, men mana shu chuchvara qilib kelaman. Boshlovchilarimiz bilan men 4 kishi, 5-6 kishini sushiga yuboraman, mehmon qilaman. Bo'ldi, gap yo'q. Endi yana bitta yaxshi bo'lyapti. Yana bitta variant bor. Agarda umuman kelasi ham bo'lmasa-chi? Alisher Uzoqov bilan bizni ham taklif qilasizmi sushiga? Ha, ettilar. Ha, unda yaxshi. Agarda Dilshod ham bo'lmasa, agar Ma'mur ham bo'lmasa, unda hech kim hech kim ishni aniq qilmaydi. Javobingiz bu kim ekan? Dilshodbek Kattabekov. Dilshodbek Kattabekov deya javob berishdi. Endi niqobni yechadigan vaqt keldi. Ekranlaringizdan uzoqlashmang. Hozir yaqin soniyalarda bilib olamiz. Xonim bir to'g'ri. Aziz boshlovchilar. Boshlovchilarimiz, keyingi ko'rsatuv qachon edi? Men bir ovqatlaymiz, kelaylik. Bo'ldi, bo'ldi. Mandan xonim. Assalomu alaykum avvalambor. Endi harakat qildik sizlarni chalg'itishga. Lekin endi baribir bu yerda juri a'zolarimiz juda ham bir diqqat bilan kuzatuvdilar. Qorasizlar, qolaversa ularning orasida meni kursdoshlarim ham bor, bir emas, ikkita kursdoshlarim. U biz magistraturada birga o'qiganmiz. Magistraturada birga o'qiganmiz. Shuning uchun Ma'murbek Xolmedov. Muhammad Soka haqida endi gapirmasa ham bo'ladi. Endi Ulug'bek aka, mana har doim necha yil davomida konsertlarda birga ishtirok etganmiz. Dilshodni manerasini esdan chiqarib yuborib bo'lmaydi, chunki hech esimdan chiqmaydi. Buni bir futbol haqida bekor savol bermandi. Bir kun uyga olib kelgan PlayStation o'ynaganda, men xulaganimda ertalabgacha
gol deb baqirib uxlatmasdi. Men qo'rqib ketaverardim. O'ziga o'zi komentator qildi. Mana bir balo bir nimadir olib ketyapti, to'pni derdi. O'sha manyering seni sotib qo'ydi hozir Dilshod. Tabriklayman. Malades, Dilshod, malades. Dilshod katta bekan. Kim ekan seni shousida? Rahmat. Juri a'zolari pul yutib olishsa-chi, shunaqangi xursand bo'laman, xuddi o'zim yutib olgandek. Baribir shuncha kelib ketishyapti, ovora bo'lib, nimadirlik bo'lib olishsin deyman-da, Alisher aka. Xo'p, bular-chi? Bular ham qancha qiynalishadi. Bular-chi? Bular nima odam emasmi? Bular ham san'atkor, bular ham talisizku. Hozir bular birovga kelishyapti-da. Niqobni qanchalik qiyin bularga? Bular ham yutsin, qolaversa millionlab tomoshabinlar ham topa olishmasin deb o'tirishadi ekran qarshisida. Va keyingi sahna ko'rinishimizning pul miqdori 1 million 200 ming so'm deya baholandi. Hozircha 2 ta ishtirokchi va 1 million va 1 million 200 2 million 200 bor hozir sizlarda. Yana 1 million 200 mi? 1.5. 1.5 million. 100 mingni shahzoda beradi. 1.5. Rahmat sizga. Bankrot qiladi bu qiz yaqinda bizdan. Mani ko'changdan o'taman gul ko'tarib ham yo'talib mani ko'changdan o'taman gul ko'tarib ham yo'talib gar mani sevsang agar chiqim chelakni ko'tarib gar mani sevsang agar chiqim chelakni ko'tarib marma umar o'taman gul ko'tarib ham yo'talib mani ko'changdan o'taman gul ko'tarib ham yo'talib gar mani sevsang agar chiqim chelakni ko'tarib gar mani sevsang agar chiqim chelakni ko'tarib olma olib olaysan tillo badalaring qani olma olib olaysan bergan va'dalaring qani kimga o'xshar borasim chanaqa bilan aytyapti qani edi atli qilyaptimi bo'ylaringdan o'rgilay bunchalar kuydirmagin mani olmani oqi bilan yonida yaprog'i bilan olmani oqi bilan umar emasmi umar shamsiyev emasmi umar shamsiyev emasmi kichkina barmog'i bilan mani yorim xat yozadi kichkina barmog'i bilan qanaqadir umarga o'xshayaptida qo'llarini anaqa qilib turishlari bor Ilhom aka farmonim bo'lsalar voy zubayda Ilhom aka farmonim Ilhom farmonim sochlari mayda mayda voy zubayda mayda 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 voy don zubayda sochlari mayda mayda ko'changdan o'taman gul ko'tarib ham yo'talib mani ko'changdan o'taman gul ko'tarib ham yo'talib gar mani sevsang agar chiqim chelakni ko'tarib gar mani sevsang agar chiqim chelakni ko'tarib olma olib olaysan tillo badalaring qani olma olib olaysan bergan va'dalaring qani bo'ylaringdan o'rgilay bunchalar kuydirmagin mani bo'ylaringdan o'rgilay bunchalar kuydirmagin mani olmani oqi bilan yonida yaprog'i bilan olmani oqi bilan yonida yaprog'i bilan mani yorim xat yozadi kichkina barmog'i bilan mani yorim xat yozadi kichkina barmog'i bilan Azizlar, mana shunday ajoyib niqoblarni bizga hamisha yetkazib berayotgan doimiy hamkorimiz Mickey House ga o'z tashakkurimizni bildirib qolamiz. Qarsaklaringiz bo'lsin.
Hoş. Agar hozir qo'llarini mana shunday qilganlarda bitta deblardi Ilhom aka deb bildirib qo'yishlariga sal qoldir lekin baribir. Ilhom aka assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qandaysiz? Tinchmisiz? Bolalar yaxshi. Ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi? Yaqinda ko'rishdik. Bu ko'rsatuvda bir narsa. Ya'ni 8-mart bayramiga. Demak, sizlar juda faolsizlar va darhol qandaydir variantlar kelyapti qo'shiq boshlanishi bilan. Va bu hozircha sizlarni adashtirmayapti. Bu faqat to'g'ri yo'lga boshlayapti hozircha. Boshida Umar deb ham o'yladik. Umar Shamsiyev deb o'yladik. Orada bizni chalg'itish uchun KK ham deb ko'rdinglar. Lekin qo'llar plastikalar qo'ydi. Plastikalar sotib qo'ydi. Bu albatta Ulug'bek ko'proq birinchi tezroq bu narsani angladi. Maskani ichida Ilhom farmoni borligi. Demak, qaroringiz qat'iy, shikoyatga o'rin yo'q, shundaymi? Sizlarni ham akam qo'llarini mashina qo'yib turadi. Hamna qilib turadi, mana Alisher. To'qilib gapiradi o'sha qirt Ilhom akam. Ilhom aka, 1 million 200 mida qancha edi? 1.5. 1.5. Ohoho. Bo'ldi, demak. Fikringiz bu kim ekan? Yo'q. Avaz bo'yvar. Kim ekan? Yo'q, kim ekan? Kim aytadi? Dod kim ekan? Kim aytadi? Kelamiz aytinglar 1 2 3 ga kelamiz. Ilhom Farmonov. Javob qabul qilindi va niqobni yechamiz do'stlar. Ilhom akamni tanimay bo'lmaydi. Ilhom akamni masalan shogirdlari ham bormi? Ilhom akamni shogirdi faqat assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sizni ko'rganimizda juda xursandmiz. Ilhom akam mana shu qiliqlari, harakatlari sotib qo'yapti. Ilhom aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sizni sahnada ko'rib turganimizdan xursandmiz. Biz sevgan, biz hurmat qilgan san'atkorlardan birisiz. Sizni qo'shiqlaringizni eshitib katta bo'lganmiz. Hattoki Yulduzli payshanba ko'rsatuvi bilan borganimizda mana shu hozir ko'rsataman. Mana shu ko'p qilasiz. Har safar qo'lingizni ko'tarib mana bunday qilib qo'yasiz. Esingizga tushdi oxirida mana bunday qo'lingizni ko'tarsa olib qo'ydingiz. Ikkilanib turdik lekin. Endi o'rganib qolingandi. Rahmat, salomat bo'linglar. Hammalarni ko'rgandan xursandman. Rahmat e'tibor uchun. Sizlarga omad tilaymiz. Ilhom aka, bari bo'lmadi, mashg'ul qolib ketdi, baribir bir harakat qildingiz, lekin bari qolib ketdi. Shu qo'l harakatidan bilishdi. Iso akamda birinchi bo'lib Iso akam o'zini Ilhom, Ilhom deb qo'ydi. Ulug'bek topdilar. Yo'q, menchi birinchi chiqqanda Rayhon vositasi Umar dedim. Chunki Umar Shamsiy bilasizlar, Ilhom akam shogirdi. Umarchi shunaqa darajada shogirdki, anu hamma narsalar agar ko'zingni boylab qo'ysang, ovozi ham o'xshaydi, lekin maneringiz bar bildirib qo'ydi Ilhom aka. Hab bo'lmaysiz, topib qo'ydi hokazis. Iloji yo'q buni o'zgartirish. Bitta mashq qolib ketdi Rayhon aytgandek. Malade, bu agar mashina qilsa to'sh Ilhom aka deyman deb turdi, qilmadilar de. Na qilib, na qo'llarini olib qochdilar. Barakalla, malades. Gap aka, qoyil. Zo'r. Elimizning suyukli san'atkori Ilhomjon Farmonov. Alisher aka, xafa emasmisiz? Ha? Xafa emasmisiz? Xafaman. Yo'q, asablarim buzilib ketyapti. Jahliz chiqayotgan bo'lsa kerak, bo'layotgan ishlarga. Juri a'zolari topib qo'yishyapti ancha muncha. Oson, oson. Xatti-harakatlar, bu yerga chiqayotgan san'atkorlarning o'zligisi birinchi o'rinda sotib qo'yishyapti. Shahzodani kerak ham bo'lmayapti, sezyapsizlarmi? Ilhom aka. Alisher ham, Alisher keldi deb o'ynab keldik mana orqamizga. Ilhom akammi desam deyaptida. Ilhom akammi? Kimdirmi desa-chi, Alisher san bunaqa qilsang aniq o'sha odam ketadi hayot. Sen bilmadim deyishing kerak edi do'stim. Endi man san deb gapiryapman, chunki biz Alisher bilan do'stmiz, shuning uchun efirda ham noto'g'ri tushmaysiz. Men aytdim, bo'lib qoldi. Yo'q, Alisher aka, mana shu san'atkormi desa siz ha deng. Xo'p, yana nima qilasiz, azodi? Ana o'shanda. Nima qilyapsiz, shahzoda? Jim turaymi? Sezyapsizlarmi? Har safar shunaqa bo'lyapti. Qancha ko'p pul bersanglar, tezroq topyapmiz. O'zi rostdan ham oxirgi payt narxlarni silib qo'yyapsizlar-ku, tavba qilaman.
Yapıyorsun lagi. Bu gel 3 milyon. Ay, rahmet. Yo, 3 diyemez değil ki. Böyle, böyle geliştik, geliştik. 3 milyon, eğer top olsun 3 milyon, eğer top olmasın 3 milyon sile verirsin. Nega? O'zi zo'r yozgan pulimiz yo'q. Itak xonim olib kelishimiz kerak. Hozir adashmasam 3 million 700 pulingiz bor. Agar hozir mana 3 million deya baholaymiz, topa olmasangiz 3 million bizga o'tadi. Yo'q, unaqa qilmang. Rahmim kelyapti sizlarga. Bu yo'l qo'ymaydi bobur sizlarni topishingizga. Tinchgina o'sha 1 million 200 olib ketavering. Qanaqa 1 million 200 ming? Chunki hozirgi 2 million 700 ming, 3 million. Yo'q. Chunki hozirgi sahna chiqadigan san'atkor palonchi palonchi yeb, palonchi palonchi yeb deboring. Yo'q, hozirgi narx 1 million 200 ming so'm demoqchiman. Yo, kam Alisher. Alisher kamroq-ku, sal endi. 5 million. 5 million deylar. 5 million. Baxtiyor nima qildi? Faqat yo'q. Pulingizni qo'yadi, bo'ldi. Yo'q. Yo, hal topolmasa mayli 3 million qovursin, to'g'rimi? Bo'pti, 3 million, bo'pti, bo'pti. 3 million. Bo'ldi, 3 million. Bir amalga kelishdik. Ular jo'p puliga pishiq chiqib qolishdi bugun ular. Ulug'bek ekanligami hayronman. 3 million, 3 million, 3 million deya baholandi hozirgi sahna ko'rishning miqdori, pul miqdori. Namangandan olib to'xtanglar. Men ham topib ko'rsam bo'lmaydi, mana shuni. Yo'q, mumkin emas. Topkim kelyapti meni ham. 3 million bo'lgandan keyin. Agar bizga yordam bersangiz, Alisher 1 millionini sizga beramiz. Yordam beraman. Bo'ldi, kelishdik. Bo'ldi, yordam beraman. Rostdan. Ya, qatta. Demak, Namanganning olmasi. Namanganning olmasi. Aa, to'g'ri seni. Oyxon, oyxon. Ko'nglimni band etgan. Qo'rqdan tanidi. Oyxon. Namanganning olmasi. Anori bordur ey. Bu bo'lmasa-chi? Bu bo'lmasa boshqasi. Mayorimni sog'insam gulga qarayman. Sochlarim Milena duasını yo yo Milena mas. Milena çıktı oşa. Milena koş attım. Milena çıktı. Namangani yablочки зреют ароматные. На меня не смотришь ты. Ой, акцент плейт вакты. А на мангане яблочки зреют ароматные. Быза, ой, ханты бойла вам. Ой, хурсали. Топа бэп кэрэм сэй хурсам боссам. Я хэллэш бэдэ кэмэ. Сэнь ко мне ты приходишь в сад. Отведать яблочко сладкий виноград. Пусть мой брови подведу. Подведу краса сюрмой. Первый я не подраню. Ты моя гамма, а? Ой, гамма, гамма. Сам пойдешь со мной. Сам пойдешь со мной. Яли-яли, яло-ля. Яло-дима свано. Яли-янин блано. Янинге бормасма. Яли-яли, яло-ля. Bandasi o'g'il bo'libdi, bam o'ylayapman. Yali yali yalola, yalo demas mana. Yalinganing bilan no, yoningga bormasman.
bormasman. Yoningga bormasman. Bravo. Mana shunday ajoyib kostyumni bizga taqdim etgan Madiso ateliyasiga o'z tashakkurimizni bildirib qolamiz. Ha. Namanganning olmasi kim ekan? Alish xursandligini qaranglar, topolmayotganimizda, qiynalayotganimizda. 3000 degan advanchik ekan. Yuzlariga flor olmaysanmi? Namanganning olmasi bilan advanchiki o'rtasida qanday bog'liqlik bor? Bog'liqlik bor. Bu bog'liqlik tomoni shundaki, Namanganning olmasi va advanchik o'zaro birlashgan. Nima degani u? Nima deganing o'zing tushunding marsha? Ular ham tovoqlar. Aktrisa yoki xonanda? Xonanda. Shahzoda siz sal yordam berib turing-da. Yo'q, Shahzoda yordam bermang. 3 million, ha, 3 million. Hech narsa demang, Shahzoda. Ozgina xijolat bo'lgan holda aktrisa ekanliklarini aytaman. Hilola Hamidova emas. Aktrisa dedingiz-a, Shahzoda? Orangizda kimdir bu insonni juda ham yaxshi taniydi. Faqatgina aktrisami yoki boshlovchi hammi? Endi o'zi odatda aktyor aktrisalar boshlovchilik ham qiladi. Deyarli hammasi. Kim? Boshlovchilik qilmaydiganlar yo'q-ku. Kim? Mani klipimda chiqqanmilar? Muhammad aka sog'in aytgandek, mani xotin rolini o'ynaganmisiz? Mana hammaga mani klipimda chiqqanmisiz? Chiqqanmisiz? Endi Rayhon emas. Xo'p, mana shu klipimga chiqishingiz haqida gaplashganmizmi? Uzr, hozir. Negina Narboyeva. Qatta gaplashgan. Qachon? Men chaqiraman sizni, mana xudo xolasa deganimga. Lekin aldab ketgansiz-a? Mana Shahzodani 20 yildan beri chaqiraman. Menimcha hammaga yetgansiz narsani, Ulug'bek do'stim. Juda ko'p aktrisalar klipimga olib chiqaman deb. Hozir mana Muhammad Iso aka aytdilarki, yoki bular Negina deyaptilar, men bir tomondan Rayhon Asadovaga ham o'xshatdim. Aktrisa deb aytishdi-ku. Chunki Rayhon tinmasdan kliplarda chiqib yotibdi. Rayhon Asadova deya variantda aytyapsiz. Lekin Neginaga ham o'xshatyapsiz. Negina o'zini o'tirish kerak edi, yaqqa chiqib qoptilar. Qaysi Negina? Anarbayeva. Negina Anarbayeva. Bizni hayotimizni ertaga sizni ham kasal bo'lib qoldim, sahnaga chiqarib yuborishsa biz hayron bo'lmaymiz. Mayli, ko'proq pul bersa yaqqa ham chiqib ketaveraman. Yana bir parcha qo'yib bera olasizlarmi? Yo'q. Iltimos. Yo'q, 3 million yo'q. Mayli, 3 milliondan ozginchasidan kechamiz. 100 ming so'mdan. Mayli, 50 ming olib tashlaylar. Ketdik, mayli, qo'yib beramiz. Ko'ylimni band etgan o'sha dildoring. Mayorimni sog'insam gulga qarayman. Negina. Negina. Xo'p, millatlari o'zbekmi? Chunki bizda ba'zi yurtimizda ko'p millatli davlatmiz. Qanaqadir ijroda siz o'zbekmisiz yoki qozoqmisiz? Nima ekan? Tojik ekanlar. Tojik? Sitora Farmonova. Ha, yo'q, ha. Rayhon Asadovami? Negina ham deb o'ylayapman, Rayhon ham deb o'ylayapman. Xo'sh, demak bo'ldi. Variant etinglar. Bo'ldi. Boshqa o'ylashga imkon bermaymiz. Demak, bugun ulug' bermasa topolmaymiz. To'xtab turinglar, oxirgi savolimizni beraylik. Marhamat. Poyezdichi degan. Yo'q, ikkita savol bersang maylimi? Yo'q. Ikkalasini bitta qilib bering, men. Bo'pti, xo'p, javob beraylik. Bo'yingiz nechi, haqiqiy bo'yingiz va siz yosh aktrisalardanmisiz? Bitta qilib berdim-ku. Bittasiga javob bering. Bilmayman. Bilmayman? Men aytishim mumkin, bo'ylarini bilmas ekanman mana. Shahzoda, siz bilasiz. Bittaga aytayman, bu qizning bo'yi juda past. Qaranglar, bu qizning bo'yi juda past. Ana, oyoqlariga atilib tamam uzun to'sib ana qilib qo'yilgan. Ana. Lekin Negina tojik emas. Demak, bo'ldi, variant qabul qilamiz. 3 million so'm deya baholandi mana shu sahna ko'rinishi va mana shu niqob ostidagi mashhur inson. Yo, to'xting. Kim? Savol javobsiz qolib ketdi. Javob bermasanglar bitta aylansinlar. Aylaning, bitta aylaning. Yo, tufligingizni ko'rsating. Aylandilar. Ko'rdinglar? Yo'q, siz Marayxon deb o'ylabman. Adashib qoldim. Aylandilar. Demak, variant javobingiz bu kim ekan? Bitta tavakkal qilib ko'ramiz. Bu inson qo'shchi emas, aniq. Ijrodan bilinib turibdi. Mani klipni chiqmaganingiz rostmi mana? Agar kimligingizni sotsangiz rostdan chiqarardim hozir. Klip olmoqchi emasman, lekin og'raman.
Bitta sirni aytaman, yangi klip olaman, xudo xolasa Alisher Uzoqov, xudo xolasa bosh qahramon rolini o'ynayapti. Mana shu qizni balki qolardik Alisher. Zo'rku Alisher aka bilan birga. Agar Narima o'ynaganda ovoz berardim. Shu qahramon qizimizga aytmoqchiman, ko'p ham ishonmang. Shu Ulug'bekka yolg'on gapiradigan odatlari ham bor. Shuni ayting, tekin. Gonorari hozir gaplashing. Gonorari kelishib olinglar, agar hozir 3 milliondan ko'proq bersangiz, yordam berib yuboramiz. Gonorar qancha berasiz, mamoda klipingizga chiqsalar? İni bo'ldi Nigina. O'shovatdi yelkasi. Nigina. Nigina. Aa. Bo'ldi, demak, javobingiz. Nigina. Nigina Narbayeva. Nigina Narbayeva. Javob qabul qilindi do'stlar. Kim ekan sizlar shousida? Mana shu niqob ostidagi mashhur inson kim degan savolga bizni hurmatli mehmonlarimiz Nigina xonim Narbayeva deya javob berishdi. Sizlar nima deb o'ylaysiz? Niqob necha degan payt keldi o'rtoqlar. Vay siz mi deyiz? Kim ekan? Kim ekan? Daha bir şey ham bo'lmadi. Ajab bo'pti. Durdona xonim qurboni dedilar. Yaxshi bo'ldi. Ana endi nima qilamiz? Siqilmaymiz. Siqilmaymiz. Siqilib qoldinglar, bildirib qo'ydinglar 3 millionga azgina san. Men bu qizni men topa olmasligim 100% shaxsan men topa olmadim. Chunki ba'zi qanaqadir odam hamkorlikda ishlagan bo'lish kerak-ku. Bitta narsangizga qoyil qoldim, halol bo'lishdi. Yolg'on qolganlar yolg'on gap tashlashdi-da, boshqa narsalar gap. Klipingizni o'ynamaganman deb shu joyga to'g'ri chiqdi lekin men. To'polon qilmoqchi emasman hozir. O'shancha endi xudo xohlasa nasib qilsa dedim. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin. Lekin men qo'rqdim, Isokam topib qo'yadi deb. Xayolga kelmadi haqiqatan. Men rus qiz deb o'yladim. Yo'q, rus emas edi, aksent bilan aytdilar-ku. Men ham lekin ruscha gapiradigan. O'zingiz menga botdan dedim, do'st, bizni ham aytadi aksent yo'q-ku. Plastikalar neginaga tortib ketardi? Yelkalarda, qorinda umuman o'zim figuram yo'q hozir. Yelka qorin qo'yib chiqdingizmi? Chunki ichimda bo'lmay narsalar bor. O'zim chiqqanimda ozg'inligimdan to'g'ri topolardinglar. Hozir 3 millionni kim olib ketadi, Alisher? Albatta men. Men olib ketaman. Asalim Durdona 3 million mendan. Rahmat. Rahmat sizga. Durdona xonim Qurbonova. Elimizning suyukli aktrisasi. Bal yordam berib turishingiz kerak Alisher. Menga ham Shahzoda nimaga bo'tdi? Nima uchun bo'tdi Shahzoda Muhammedova? Kalla qo'yish. Shahzoda yordam bermading hozirsan. Keyingi sahna ko'rinishimiz, demak, so'nggi sahna ko'rinishi 2 million so'm deya baholandi. Demak, so'nggi sahna ko'rinishi diqqat bilan tomosha qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Hurmatli teletomoshabinlar, siz o'zingizdagi sizga kelayotgan variantlarni esa bizni mana Instagramdagi ijtimoiy tarmog'imizga o'zingiz yozishingiz mumkin. Faolroq bo'ling, chunki aniq bilamanki, ekran qarshisida ham oila bilan o'tirib, siz yo ana, yo bu deb topib qo'yayotganlar ham bor. O'tdi mashhur inson 2 million so'm. Mana shu savol berib ketsa bo'ladimi? O'ta deganda O'zbekistondan tashqariga ham, a? Bo'lishi mumkin. Xizmat ko'rsatgan xalqlar. Yo'q, yozib qo'ying o'sha savollaringizni. Bo'ldi, topdingiz. Odamni topdingiz. Bo'ldi, yutdinglar 2 million. Voy, tavba qildim. Ulug'bek Rahmatullayevdan oldin chiqqanmilar yoki keyinmi? Men o'zingizga aytaman naryoda. Xo'p, hozir indamay Shahzoda. Demak, diqqatimizni sahnaga qaratamiz o'rtoqlar. Kim ekan? Yeah.
Sevdasız qolganda ishq bozorida umidvorlik qalbim tilka poraman bir hikmat bor deya yor ozorida vokal zo'r de imronlamasa boyaganu deb yuboraman chorasiz qolganda ishq bozorida umidvorlik qalbim tilka poraman bir hikmat bor deya yor ozorida mayli telba denglar mayli devona nahot sevgi gunoh bizlar gunohkor gulni bulbulga aylab begona kimni ko'ngli to'lar kimga qanday O'zim emasmi, ota ben o'zim emasmi? Imron emas, ana. Yo'q, Imron emas. Voy kim bu? Bostakani yurishga qani? İçimga Hasrat dağlarım Çin nura bor yapma Saman dermas mı? Yok Köksümünü küydürgen Hicron çağların Dilimge aytay mı? Gülümge aytay Ya kütüp utay mı? Ya kütüp kitay Ara Boş içim orta aktör mü? Canım bilen aldım da iki yol kaybırın tutay ya ortga qaytaymı armonum bilen mayli telba denglar mayli devona nahot sevgi günah bizlar günahkor Ramizdan Usmonovmi degan bola emasmi? Ramiz aka bo'ylar sal past. Gunohkor gulni bulbulga aylab begona kimni ko'ngli to'lar kimga qanday kor mayli telba denglar mayli devona nahot sevgi gunoh Günahkar Gülü bülbülü gel Aylak begana Kimin günlü tular Kimge kanday kar Mayla telba dinler Bravo! Joker canavları Cüdayam zor icra Mana shunday ajoyib kostyumni Anor Mali ateliyesi taqdimiyati tashakkurimizni bildirib qolamiz. Qarsaklaringiz bo'lsin. Mayli telba denglar, mayli devona, faqat kimligini aytsangiz bo'ldi. Oy oy oy. A teatrda ishlaydimi Alisher? Yo'q, bilmayman. Yo'q. So'raylik. So'ray. Naqa qarab yomon qo'rqinchliksiz lekin to'g'risi. Kinoda o'ynaganmisiz? Kinoda? O'ynamaganman dedilar.
İcra, kale icra. Zor. Dahşat. Süper. Kim buna icra etsin? Ramızda Osmanov. Yok, yok, yok. Ulug'a beke, benimce siz topasız degen bir anık fikrim var edi. Yo, ben bilip durup ben kimligini. Lekin bilalmayapsız. İslamiyim ben. Hanımda anmalar Ruşen Sabirov. Mesela, indi mesela. Ama kılıklı kılıç. Ama az kütüştü sanatkarı kılıklarını okşatı veriş. Onun için şunu uzgana kılal edin oldan buluş geldi. Şahsen ben mesela bırakın dersen kılamazım. Hıcalat buluşum. Hıcalat buluşum. Bu adamda uç aktör sikiyem var. Bana ona kılı çalgı tuat bana. Kollar bulam ona kılı kuat tuz. Aslında uç midgen adam. Aşına kılı kursat. Peki benim birinci mertte kur yapmam. Bu insanı buna kadar hareketler kılışını açıqa. Yeri. Cüvaşı boşka çıqa. Kork git otulu. Böldü böldü. Aki 3 milyon kılamız. Böldü. Yok, kimler hayalinizde geldi? Jenisbek Piyazov'da uzakhozda tahmin kıvamız. Ne kadar operaya borgum kim yaptı? Opera tarafta masumda. Ramzı'dın, Ramiz'de deyiz, Jenis'de deyiz. Operin iki tortu attı da yani, vakal, kanaka zorunda. Lekin nolayan vardı. Ha, nolayan vardı. Misal için. Maşhur mas. Ramzı'dan ben kanda tanışkanımda. Maşhur mu? Etbir kendili. Operin iki bop geçişim, ben hayalimi kime geldi. Maşhur. Sen misin? Maşhur? Yo, maşhur o anca hazır. Niye biz işe oraya yaptılar? Biz sahnede oynayacağımız aramızdın bile. Sahnede, kinodamaz. Haklar dostu gidin, Moytaşken. Yok. Siz aktörsüz doğru mu? Yok. Aktör. Yaşı köyledigen aktörleyen Borku doğru mu? Ya yok mu? Şahzada yardan beri ahırgısı bu. Yok. Şimdi tiyatrda işleme gelirler. Yok. Kinoda rol icra etme gelirler. Kinoda oynayan, tiyatrda işleme. Az yine batafsıl malumat verip kurmakçıydım. Hayırdır rol icra etkenler? Koça tiyatrlardan bu mesela. Aktörmez. Aktör emas. Xonanda ham emas. Bilmayman. Xonandamisiz? O'rtoqlar, tushunishim bo'yicha 2 million ham xuladik 2 million ham. Bitta yordam beraman. Ko'pincha davlat tadbirlarida ko'p ko'rishasizlar hammangiz. Usmonov. Alisher Fayz emasmi? Demek bo'ldi. Vaqt tugadi. Javobingiz. Joker niqobi ostidagi inson, mashhur inson kim ekan? Kim? Sal yonmachasi tura olasizmi? Yonmachasi? Yo, yonmachasi. Mayga qarab, to'xtab turing. Bu deyishimiz kerak. Ulug'bek hayollar uchib ketdi. Yo, men bilgan insonlar bunaqa qilib qilmaydi. Qatladadir Ruşen Sobirovga ham o'xshatdi. Yo, bu chi yumuri bor odamda. Ani haligi qiliqlar qilib yuradigan bor-da. Shunaqa odamda. Alisher Fayz hayotda bu ish qilmasdi hozirgi ishi. Lekin hazilkash. Yo, hazilkash mana bunaqa ishlar qora olmaydi Alisher. Oxiri bo'ladi Alisher unda. Men ham birinchi marta ko'rishim bu insonni. Ey, va qaraylar. Bu tavba kaldım. Birinci verti görüşü bir insanla. Lekin için benim kutuma geneydim bu insandan buna kadar. Hoş demek. Cevabiniz. Bitti soru veremem. Buldu. Ben kim başka yapabilirsiniz? Ya buldu. Çal. Ya bitti adamı kop hizmeti de bile bulamızı değil bizi. O şey hizmette görüştük mü yok mu? Buldu. Jenis Bek Piyazov. Jenis. Buldu demek cevabiniz. Ya benim kutuma kasılıyım. Jenis Bek Piyazov. Cevabı lan gelişken kaldı. Benim koşulamam. Jenis Bek. Doğru, Jenis Bek her kanday konsertini şovge aylantıradı. Çünkü bu birinci nabata şovumun işanin. Buldu Jenis. Buldu. Eti bir kattan bildim, ayağıdan bildim o Jenisliğini. Eğer hazır Jenis bu mesele boptum arasıma. Buldu, cevap kabul kılındı mı? Ha. Cevap kabul kılındı mı? Jenis. Kabul kılındı. Demek Joker niqobi ostidagi inson kim ekan degan savolga bizning mehmonlarimiz Jenis Bek Piyazov deya cevap berishdi ve bunu hazır yakın soniyalar ichida bilib olamiz. Ekranlaringizdan uzoqlashmang.
Hat hareketlerini sattı. Ayağını sattı. Cinis ayağını her dönem meslek kovaladı. Ayağını meslek attı. Hani bugün bari kuruyorum. Teatrda işlemeye gelmişsiniz Navoiy'de? Teatrda işleyesiz mi dediniz? Ben işlemeyeyim ben dedim. Hazır işlemeyeyim ben. Abal işleyensiz. Ha, abal az yine işleyeyim. Rosa hareket kıldım. Özümünü kursatmazlık ki. Kursattınız lakin hattı hareketlerinizde. Bu ne kadar hareketlerini kurtaladı başka? Lakin ben yeren etimi kim verdiler? Ozu tekeni verdiler. Ben ne kadar kılıp varım. Ben ayağı yıkarıyorum, ben ayağı yıkarıyorum. Ben yatla bağlıyorum, ben maçtır şu. Ozu teken, ben ne kadar kımastırladı. Uşak'ı iyi ozlar başka çabar, bu ne kımaz. Mana aziz dostlar, mana aziz dostlar, bugün hammamiz boramiz internet, YouTube'da jenis bek yozib qidiramiz. Mana mana shu oyoq, mana shu bunday bitta tarafga bunday bo'lib turib olish. Bu buni stili mana shu. Ishoninglar, mana mana shundan topasizlar. Joker'dan ozgina o'g'irladim. Keyin ovoz vobshim o'xshagani yo'q, chunki uydagilar ham o'xshatgani yo'q. O'xshamadi ovoz, vobshi boshqa. Mayli telba denglar, mayli devon. Mayli telba denglar desam, o'zi bilib qo'yardi sirasi. O'shaning uchun aytayapman-u, bu operachining qo'lidan kelmaydigan narsa yo'q deganida xullas. Shunaqa lekin, shunaqa. Bu ham opera, ham estrada, ham bunaqa xatti-harakatlarni faqatgina O'zbekiston xalq artisti Jenisbek Piyazov ijro eta oladi, o'rtoqlar. Baribir nimadir ozgina turtki bo'ldimi deyman-da, sразу operachiga aylanib keldi. Nimadir bo'ldi, turtki bo'ldi lekin. Men ham sezdim shuni. Lekin to'g'ri, mana bitta halol bo'laylik. Birikta variantli etildi. Men balkim oxirida mendan jenis deb qo'ya qolardim. Bu yerdagilar gap bekirimlik. Oxirida mana shu ikkita narsa sotib qo'ydi. Jenis topib qo'ydik. Pulimiz qancha bo'ldi? Pulimiz turtki bo'ldi, o'rtoqlar, tan olamiz. Bizni jonli tarzda tomosha qilayotgan muxlislarimiz ham mana shu lekin o'zlarida ham bordi. Har bitta o'tirgan odamda o'zini varianti bor. Halaqa duvora. Ha, duvora. Mana shu joyida bu turtki bo'ldi baribir mehmonlarimizga. Men xursandman. 10 yil 10 yil bekorga o'qimagan ekanman. Aktyorlik, operachilik bo'yicha. Shuning uchun katta rahmat. Sağ ol Leyla. Kim ekan teleloqasi O'zbekiston xalq artisti Jenisbek Piyozov. Bugungi efir menga yoqmadi. Chunki hurmatli mehmonlarimiz anchagina pul ishlab ketishdi. Bilib turibman. Juda kamida 4 sababi nima bo'ldi-kina bugun mana shunaqa yutuqlar bo'lsin. Hayronmiz endi nima bo'ldi-kina sababi Ulug'bek Rahmatullayev kim kimdir ki? Men kelmaganman qoldi. Shunga bilmayman nima bo'lgan. Bugun ko'p yutildi bugun. Balkim sizning poy qadamlaringiz balkim. Lekin shu 3 millionni boy berib qo'ydik-da. Shunga qattiq his qilyapman. Ya mayli 3 millionku, mayli agar 3 millionni olib ketganingizda menimcha keyin ko'rsatuvdi, men chiqmasdim. Hozir Alisher aka umumiy hisobda necha pul ishlashdi juri a'zolarimiz? 6 millionga yaqin. Hisoblab turish kerak buni, shahzoda. Yordam beravermasdan. Hurmatli teletomoshabinlar, mana shunaqa gaplar o'rtoqlar. Bugun bizni hakamlarimiz juda faol bo'lishdi. Afsuski, bugun hurmatli mehmonlarimiz ancha-muncha ishtirokchimizni kim ekanliklarini topib qo'yishdi. Sevimli telekanalda sizning sevgan loyihangiz Kim ekan tele shousi bo'ldi. Kanalimizni kuzatishda davom eting, ko'rsatuvimizni ham kuzatishda davom eting. Qiziqarli lahzalar hali oldinda. Ko'rishguncha salomat bo'ling. Kim ekan?